Bismillahirrahmanirrahim. Ustaz, internette okuyan edim. Kimde kim İhlas Suresini 250 maratabı toxtamasdan okusa 50 yıllık günah keçirilirdi deyilgen edi. Şu haqda malumat verip otsangiz. O İhlas Suresi haqdaki fazileti haqdaki kelgen derslerinin bazısı sahih, kalganları ya tecrübe asasında aytilgan ya ki tokuma gaplar bo'ladi. Tecrübe asasında aytilganlarini qilsa yaxshi, lekin asli bo'lmagan narsalarni gapirmaslik yaxshi bo'ladi. Chunki İhlos surasini fazilatini bayon qilish uchun yolg'on yoki tokuma ma'nodagi rivoyatlarga hech qanaqa ehtiyoj yo'q. O'zi ixlosning o'zi payg'ambar alayhisolatu vasallamni hadislarga ko'ra buyukligi kifoya qiladi. Uzoq hadislarda bayon qilib qo'yganlar. Sahobi ikromlar bir safarga chiqishganda imomlari hamma namozda ixlosni o'qiyveradi. Ha 5 vaqt namozda ixlos surasini zam qilaveradi. Ular kelib shikoyat qilishadi. Bu imomimiz bizda faqat ixlos o'qidi deganda chaqirib so'radilar. Nimaga shu ishni qilding dedilar? Chunki bu surada Robbul Azza bo'lgan Alloh Azza va Jallaning sifatlari zikr qilingan. Men o'sha sifatlarini zikr qilishni, ko'p aytishni yaxshi ko'rdim deganda Rasululloh alayhisolatu vasallam o'sha qilgan ishini maqtaganlar. Shu Ixlos surasi haqida bundan boshqa sahih rivoyatlar juda ham ko'p. Shunday ekan, unga to'qimasiga hojat yo'q.